Viloyatimizda ilk bor Oltinkuz 2019 xalqaro agroturistik festivali bo'lib o'tmoqda. 6-noyabrdan 8-noyabrgacha davom etadigan mazkur yirik festival doirasida O'rda ekologik bog'ida konsert dasturi va barcha tumanlardagi mirishkor dehqonlar hamda bog'bon fermerlar tomonidan o'zlari yetishtirgan mahsulotlarning yarmarkasi tashkil etildi. Oltinkuz 2019 agroturistik festivali ishtirokchilari Jizzax shahrining Sharof Rashidov xiyobonida karnay surnay sadosi ostida non va tuz bilan kutib olindilar. Tadbir avvalida mehmonlar buyuk adib, yirik davlat arbobi Sharof Rashidovning tavallud kuni munosabati bilan hamda shoir va yozuvchi Hamid Olimjon hamda Zulfiya xonim haykallari poyiga gulchambarlar qo'ydilar. So'ngra barcha tadbir ishtirokchilari o'zbek adabiyotining atoqli adibi va shoiri Hamid Olimjon hamda Zulfiya xonimning abadiy xotirasi jam bo'lgan muzeyni tomosha qildilar va ularning asarlari namunalari, yaqin insonlar, oila a'zolari, o'sha davrda aholi o'rtasida muomalada bo'lgan veksel pullari va tangalar, 19-asr oxiri, 20-asr boshlaridagi toshbosma usulida chop etilgan kitoblar bilan tanishdilar. Oxirgi yillarda turizm rivojlantirishda davlatimiz tomonidan juda katta e'tibor berilyapti. Bir nechta viloyatlarga biz o'sha infoturlarga borib o'rganib keldik va o'z faoliyatimizda mana shuni ishlatyapmiz. Bugungi kunda mana Jizzax viloyatida asosan agroturizmga katta e'tibor berilmoqda va bu borada ko'plab ishlar olib borilmoqda. Mana shu yangiliklarni o'rganish maqsadida bugun mana Jizzax viloyatiga tashrif buyurib turibmiz. Albatta biz buni o'z faoliyatimizda, ya'ni biz o'sha tur marshrutlar tuzganimizda mana shu yo'nalishlarni tur marshrutga kiritish inobatga olamiz. Buni nafaqat O'zbekiston aholisi uchun, balki biz chetdan kelayotgan sayyohlarimizga o'zimizni mana shunaqa chiroyli ma'naviyatimiz, shunaqa atoqli shoirlarimiz, davlat arboblarimiz borligini o'sha tur marshrutlarimizga kiritish orqali chet ellik sayyohlarni ham xabardor qilishimiz shart deb o'ylayman. Shuningdek, ishtirokchilar Sharof Rashidov muzeyiga yo'l oldilar. Darhaqiqat, muzey 2017 yil Sharof Rashidov tavalludining 100 yilligi munosabati bilan xuddi shu kuni ochilgan edi. Bugungi kunda muzeyda buyuk adib, hayoti va ijodi bilan bog'liq bo'lgan eksponatlar saqlanmoqda. Mehmonlarga muzey va Sharof Rashidov xususida to'liq ma'lumotlar aytib o'tildi. Shundan so'ng mehmonlar Sharof Rashidov tumanidagi Sayohat milliy taomlar choyxonasida bo'lib, o'zbek milliy taomlaridan bo'lmish Jizzax oshining tayyorlanish texnologiyasi bilan yaqindan tanishdilar va uni tatib ko'rishga ham ulgurdilar. Kun yarimida mehmonlar Jizzax shahri Sharof Rashidov shoh ko'chasi bo'ylab tashkil etilgan Buyuk ipak yo'li karvoni Jizzax bo'ylab tadbirida ham ishtirok etdilar. Jizzax qadimda Buyuk ipak yo'li o'tgan hududlardan biri hisoblanadi va 10-asrda Buyuk ipak yo'lidagi o'tish nuqtasi sifatida paydo bo'lgan. Jizzax orqali o'tadigan savdo yo'li ipak yo'li tizimidagi eng muhim yo'nalishlardan biri bo'lib xizmat qilgan. Sharof Rashidov shoh ko'chasidan juda katta karvonlar guruhini tashkil qildik. Demak, o'sha qadimda Jizzax buyuk ipak yo'lini o'sha karvonlar o'tadigan bir bo'lagi bo'lgan. Mana shuni insonlarga eslatish uchun, hozirgi kelgan mehmonlarimizga namoyon qilish uchun, qolaversa Jizzaxning ham juda qadimiy o'ziga xos tarixi borligini ko'rsatish uchun tashkil qildik. Bu ko'rganingizdek hammada juda qiziqish uyg'otdi. Mehmonlar, hatto shahrimiz aholisi ham birga ergashib, bu katta bir sayil, bir yurishni tashkil qildi. Mana bu O'rda bog'i esa mana bu yil tashkil qilgan katta turistik maskanlardan biri hisoblanadi. Xuddi shunday ko'ngilochar tadbirlar tashkil qilishga mo'ljallangan bilan birgalikda juda tarixiy ahamiyatga ega. O'sha Jizzax tarixining shakllanishi mana O'rda bog'ining shakllanishiga o'zaro bog'liq. Bugungi tadbirda, demak, 20 ga yaqin blogerlar va ommaviy axborot vositalari, 20 dan ziyod turoperatorlar tashkil qilingan Koreyadan, Rossiyadan, keyin o'sha Xitoy, Hindiston mamlakatlaridan sayyohlarimiz ham bor. Ular ham o'sha mana shu chiroyli keng tarixiy maskanni bayram tadbirlarimizda va keyingi o'sha media turlarimizda ishtirok etadi, marshrutlarimiz bo'ylab.
Oltin ko'z 2019 festivali ishtirokchilari O'rda ekologik bog'ida ham bo'lishib, bayramona bezatilgan qishloq xo'jalik mahsulotlari, milliy hunarmandchilik ishlari bilan yaqindan tanishdilar va konsert dasturini tomosha qildilar. Unda milliy cholg'ular yordamida kuylanayotgan kuy va qo'shiqlar, jozibali raqslarning barchasi milliylikni anglatgani bois mehmonlar qalbida o'zgacha qiziqish uyg'otdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Oltin ko'z 2019 festivalining keyingi yo'nalishi Jizzax viloyati Baxmal tumaniga bo'lib o'tadi.